Ha, og'aynilar qanday bo'lyapti o'zi? Ishlar zo'rmi? Nima gaplar olamda? Mana ishlayapmiz, mana qimillab. Nima qilaylik? Tirikchilik. Topgan qilish kerak bag'i endi. Sezon ketyapti bag'i. Sezon tugabdi mana. Tag'i sezon tugadi. Ishimiz mana bo'lyapti da, sekin sekin. Shundaqgina. Somsa qanday dedik? Ha? Ha. Mana. Mana baqa Abdullajon mana uchaman deyapti ketmonga, rez bu. Mana. Ketmonga ucholmayapti. Yerga tiragan tiragan. Ketmon nima? Belam ketmonday bo'lyapti, og'rib. Mana ishimiz kashadi ha. Ana ular jo'nataverasan boyagi nomerga. Ishlayotganingni maka. Ishimizgami? Yo'q. 16 21ga. Bular ishni kasha qildi, bular. Nima? Ishlasang to'g'ri to'g'ri ishla. Manga xaltura qilma. Ularga ishni qilib bir so'm bermay ketaveraman. Voy bular. Mana shunday shkaturka bo'lyapti Toshkentga. Ey, balans, anavi balansdan qilyapmiz-da. Hali kattalar pastga yuribdi. Eshak ustida biza. Lot olamiz. Ishlalaring churkala dedim-da. Qulvachchalar dedim-da. Pastkilar ana shunday qilib qaraydi. Hali aksado bo'larki, balans anosimni bitta ishlayapmiz-da. Yo'q, video qo'shilgan. Tuylar muborak bo'lyapti-da. Rot hammasi qaradi ba. Churkalar keldi dedim-da. Endi kim aytganini ular bilmaydi-ki. Ha.